Hop, bunusu dehqonchilik, narigisi tirichilik. Assalomu alaykum, Chimyon O'z kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba, 23 iyul 2023 yil. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Soyboyi mahallasi Soyoqasi ko'chasidamiz. Akalar, sotiladigan bitta ikkinchisiga bo'lgan sigir, o'rtacha sigir qaranglar. 8 oylik bu aka. Ha. Bu gibrid variantidan, bu dehqonchilik. Bu pulingiz aka buni aka. Bu Xohlasa. dehqonchilik ekanda valla qilmaysiz Xudo xohlasa. Hop. Shu Bir ikkalasini yarım e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dizlayk bosib savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishni bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Eti baland ekan do'stim ha buni. Bo'yi 1,20 dan baland, ikkalasi ham bor. Bu hali yana o'sadi, Xudo xohlasa. 1,5 yashar bo'ldi, aka. 1,5 yashar. Tish buzgan yo'q hali. Yo'q, aka. Tish buzgan, tish buzgan ha, necha kere? 6 kere. Ikkinchisimi, uchinchisimi bu? Ikkinchisi, aka. Tashqariga chiqmaysizmi do'stim? Tashqariga olib chiqib ko'rsatdim, ko'rinmi? Da, tashqariga olib chiqay, necha? Mana. Tashqarida ko'rinadi-da, mana oftobda. Sigir qilmoqchilar diqqatiga. Bog'lasa yo'lida aytiladi-da narxi, yo'lida narx. Bog'lasa yo'lida qilib aytadi. Chiq ham kabob ham kuymasin, eti yaxshi. Xo'p, nechkida chiqaryapsan, tog'a taxmini? Ularini bilmadim. Tog'a taxmini aytaring. Taxminan 300 plus minus ha? 300 kilo plus minus. Endi eti baland ekan, men ertali go'shtga hisoblab qo'yaman, bo'g'az bo'lmaganligiga. Ha, aka. Volvolada go'shtga sigir qovolaman. Sigir qilganlar yaxshi, sigir qilgani yaxshi. Nimaga siz mana tuyoqlarini ham ko'rsating endi. Tuyoqlar ham kimgadir zarurda mana. Tislagan turi. Ha, tirsay, tirsaylari ham yaxshi, barakasini bersin. Tirsaylari ham yo'q. Onajinda endi holatini gapiryapmiz. Ko'rib turib, sizlar ham baho berib, kommentariy fikringizni bildiraverasiz. O'zimiz molingiz bo'lasi. Molni bo'lasi aka bu. Bunaqa ag'dan-mag'dan olib kelib chiqarganimiz yo'q buni. Mana shu Asan 1,5 yashar bo'ldi. Mana shu tug'ilgan. Mana shu molxonada deng. Yelinlar oq kelinmikin? Ushlab turing. Yo'q, yelinlar, sochlari cho'chki. Qani? Ayinda qimaytir. Ona yelini. Pasha chaqiyap. Sonani. Yopishtirib aytaveringlar-chi, yopishtirib. Dehqonchilik ekan-ku bag'i endi yopishtiraveringlar endi. Olgan odam endi. Yopishtirib aytayman. Ha. 13 million berasan. Cha baland emas 13 million. Yaxshi jamoa. Zo'r narx. Bozorda ham ko'ryapsiz, boshqa yoqdan video olyapsiz, aka. 14 million deyishyapti, 15 million deyishyapti, mashinam xona. 12 million ham deyishyapti-ku. Deyishyapti-ku. 12 million ham deyotgan aytmayapsiz, do'stim. Yo, endi yomon ham emas, yaxshi ham. O'rtacha aytdingiz, mayli-yu. Mana buni ham icha dehqonchilik bo'lsa, dehqonchilik icha xayri bo'ladi-da, tog'a. O'zingiz sizga o'rgatish kerak yo'q-ku. 12,5 million kami bor aka. 12,5 million? 500 ming. Bizga aka, qimmat qimmat emas olmay aka. Kelib ko'rish bo'laveradi, Xudo xolasi. Ko'rib olishaversan. Ustida kelib ko'rib, ikkalasini bir joyga bo'lsa, yana ham arzon bo'ladi. Kelib ko'rgandan keyin mashinasi kelyapti bo'lsa, olib borib berasiz hamma. Ha? Dastavkasi bor, qilib beraman aka. Eti zo'r ekan o'rtalar, eti zo'r ekan. Bo'g'ozini ham ko'rsan aka, juplab olaydi ham, bo'g'ozi ham o'tadi. Eti zo'r ekan, o'ta chiroyli. Ashatga belab qo'ying buni, ashu teparaga, mana aytgan, mana bu yerga ham belab turavering. Mana shu yerga belavering-da. Yuvoshligini qarang, jonavor. Pastra bela qo'ring. Mayli, belaring. E'lon qilmaydi-da, shuna qilib bela qo'ysa. Hop. Hop, mehmon kirdi. Yaxshi sigir bo'ladi bu. Sigir. Hoppa, sigir, sigir ayur. Ikkinchisiga bo'lgan 8 oylik, 1 oyda tug'ib beradi. Nechta sut berar ekan bu? 7 ta 8 ta sut beraveradi aka. 7 ta 8 ta sut beraveradi. Go'zalligini qarang. Onadi kuchli ekan o'rtalar, sementlik rossiyski. Mana shunday mol bo'ladi, Xudo xolasa. Boru. Qochishga kelgan yo'q hali. Qo'ysa ham bo'ladi. Ichcha bor, ozgina bor, ozgina. Qo'ysa ham yaxshi. Ya'ni katta bo'lib olish kerak-da. Aha. Bu bo'yi 1,20 buni o'rtalar, bo'yi 1,20 sm shunaqa. Xo'sh aka, yuvishlari hamma yo'q joyida ekan, qimillamaydi aka. Tanjoni sog'. Bu yelin solyapti aka, yelin qo'zg'ab qo'ydi. Ha. Yopishtiraveramiz buni ham. Bir oyda tug'adi aka. Yopishtirib. Sotilayxon qilib boshla. Ikkinchisiga deya. 6 litr sut beramiki? Ha, oshiq bersa kerak. Oshiq beradi, Xudo xolasa. Naqa yo'q, o'man zoti yaxshi mol aka. Zoti zo'r deng. Nechi pul deymiz aka buni?
11.5 milyon sum kami bor. 11 ekan da. Yo 10.5 deylik. 10.5 deylik. 11 million berisin gapi bo'lgan. 10.5 desa bo'lmaydimi? 10.5 aka. Yaxshi bo'lardi. 11 million. Ozgina o'tib berasiz. 10.5 deb ozgina o'tib bering. Bitta shu. Ozgina kami bor. Ko'p bo'ladi. Bo'la oladimi? 10.5 million kelishiladi. Kelishib olasiz endi o'zingiz. Kelishib olaman. Endi dastavkasi ham bor. Shuni ham aytib ber. Zakol nima tashlagan plastigingiz bor? Musofirdan bunday tashlasa pul SMS keladi. Keladi. Musofirdan yurgan aka ukalar diqqatiga. Yaqib beramiz aka ordon qilib. Ha. Uka jupini olganga yana ham yengil. Xo'p, 10.5 million kami bor o'rtoqlar, xudo xolasi. 10.5 million kami bor. Dastavkasi inshaalloh borib berishadi. Xudo xolasi. 8 oylik. Bir oy bir oyda xudo xolasi tug'ib beradi. Navvosmi, g'unajimmi? Yuvashing ko'rsatmadingiz buni. Yuvash, aka yuvash. Bel olinglar davonxonaga. Beling, Dashidga beling. Bitta nima qilaylik daldaqa. Yelinan sal ushlab bersangiz bo'ldi aka. O'rgatvalinat endi sal ehtiyot qiling. Ya, yuvosh mana aka, u tepada mo tepib tashlaydi. Qimmillamaydi aka. Prosta naqlayapti xolos. Hisob. Targasin bersin zo'r. Tepada mo yaqinlashtirmaydi aka. Xo'p, xo'p. Mumkin bundan ham yaxshi bo'lib qolar. Buni endi gap naqni etdi. Telefon raqami aytsa, telefon raqam. 99li aka. 99li. 517 5852 Telegramingiz ham shunda. Yo'q, Telegramimiz 117 5852. Nechili u? 99. 99 deb 117 5852. Bitta mashaqa yetalab bering, mana shunday qilib. Oxirida bitta rasmga olamiz shuni. Keyin olib kirib qo'yasiz. Mana. Jonivor. Aytilayotgan narx muhim emas. Hurmatli aka-ukalar, opa-singillar, talashib tortib olaverasiz. Men prosta endi hali ish oson bitsinga endi narxlardan ichi talashib tushirib qo'yapman. Ha, shu aka. Endi 14 desa 14 bo'lmaydi-yu. Ayting deganingizga biz ham yopishtirib aytyapmiz hali. O'shuning shunga harakat qilinaveradi o'rtoqlar. Ancha yengil aytilyapti aka. Xo'p, xo'p. Shunaqa. Qasini endi ko'rsatsa bo'ladimi? Ko'rsatib o'ring. Bo'l. Ko'rganyapti? Ha, ko'rindi, bo'l. Hurmatli birodarlar, aka-ukalar, opa-singillar, bo'ldi, o'p ko'ring. Videolarimizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tuting, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar.